Namangan viloyati pedagogik mahorat markazi maktabgacha ta'limni muvofiqlashtirish bo'limi ish rejasiga muvofiq Davlatobod tumanidagi 23-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida seminar tashkil etildi. Ushbu tadbir bolaning mustaqil harakat qilishi va ijodkorlik qobiliyatini rivojlantirishda estetik ta'limning o'rni mavzusiga bag'ishlandi. Asosan estetik tarbiya, estetika bu o'zi go'zallik, nafosat degani va biz ham borib bolajonlarimizni yoshligidanoq, hozirdanoq kelajakda har bir ishni estetik did bilan, estetik tafakkur bilan qila oladigan yetuk shaxs qilib tarbiyalashga harakat qilamiz. Unda viloyatdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari direktor o'rinbosarlari ishtirok etishdi. Tadbir davomida metodik mahorat kuni va metodik mahorat soati tadbirlarini bosqichma-bosqich joriy etish mexanizmlari atroflicha muhokama qilindi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, estetik ta'lim bolalarning mustaqil fikrlashi, tashabbuskorligi va ijodkorlik qobiliyatlarini shakllantirishda muhim omil hisoblanadi. Amaliy mashg'ulotlarda pedagoglar tomonidan estetik tarbiya vositalari orqali bolalarda erkin fikr yuritish va ijodiy yondashuvni rivojlantirish usullari namoyish etildi. Tadbirda metodik mahorat kuni va metodik mahorat soatini samarali tashkil etish orqali pedagog xodimlarning kasbiy rivojlanishi uzluksizligini ta'minlash, ularning metodik salohiyatini muntazam oshirib borish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ta'lim-tarbiya jarayonining sifati va samaradorligini yanada yuksaltirish ustuvor vazifa sifatida belgilandi. Mazkur viloyat seminari ishlarni yangi bosqichga olib chiqish, ilg'or tajribalarni ommalashtirish hamda bolalarning har tomonlama barkamol rivojlanishini ta'minlash yo'lidagi muhim qadamlardan biri bo'ldi.